Doktor, bir minut. Ayni jarohatlangan odam. O'lman deb kelib, pasha noshimni. Ya bu pasha bunday urish endi bu nima degani? Ya o'ldirib qo'ysin o'ylab. O'zi buni qara, ichi ochilmayapti. Buni qara, sharman. Yo'q, olib qo'yay ertaga, buni qara. Buni o'rtasi biz bilan boshlab ikkalamiz, hech kim yo'q buni. O'zing taniysan. Ya hozir kim biladi, buni qara. Sunnat kim edi? O'ral o'g'li. Buni qarang, bu odam-ku, pasha buncha urishadi mana. Buni qara. Telefon raqami olib chaqmasi. Talor. Ha, mashina tashlab oldingmi? Endi u urmasin qattiq deb, bo'lib qolmayin debmi? Mana ba'zida namoz ko'raman. Eson bor. Сразу программа bering, man sizlar bitta register skenerda chiqishlar, programma bering, zo'ngrab.